Assalomu alaykum, muhtaram yurtdoshlar. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umijon. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchang biznes bilan shug'ullanaman va daromad qilaman. Qo'shaloq bayramlarimiz bilan hammalaringizni tabriklaymiz. Hayit ayyom bayramimiz hammalaringizga muborak bo'lsin. Juma ayyom muborak bo'lsin. Qolaversa, Navro'z, bahor bayramimiz hammalaringizga muborak bo'lsin. Xudo xohlasa, yana yil kelasi yilda yorug' yuz bilan nasib bo'lsa, bayramlarni mana shunday kutib olish nasib etsin. Hayit bayramlarini, Qurbon hayit bayramlarini, hamma bayramlarda eson omon, atrofimizdan hech kimni yo'qotmasdan turib, birgalikda ko'paygan holatda yetishishligimiz nasib ro'zi aylasin. Hammalaringizni bayram bilan tabriklaymiz. Oila a'zolaringizni hammasini meni nomimdan tabriklab qo'yasizlar. Sizlar bilan Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon, sog' bo'lamiz.